Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Yana bizlar shu Ayimjon mama. Hozir biza Madina bilan xayrlashib, namozlar o'qib, hammamiz Makka Madinaga yo'l labbay kallarni aytishga yo'lga chiqdik. Mana hozir Madina haqida taassurotlar, ziyoratchilarimizdan taassurotlarni so'rab o'tamiz. So'zlang qani Madina haqida. Yaxshi. Gapirishga til ojiz, so'z topolmayman gapirishga. Jannatning o'zi. Rahmat yuborganlarga ham, hammaga sog'lik, salomat. Xorazm Umra jamiyatidan. Xorazm Umra jamiyatiga rahmat. Yana kelish nasib ro'za aylasin hammamizga. So'zlang. Hamma ishchi xizmatchilarni, hamma odamlar rahmat. Kim yaxshi, jannatiy joy ekan, kelsang kelgidi yerlar ekan. Yana ayollarimiz oz so'zlaydilar. Qani, so'zlar. Bizlar Xudoga shukur, mukarramaga yo'l oldik. Shunday ajoyib taassurotlar bilan nima to'lqinlanib, bir sokina shahar ekan, ajoyib. Ibodat, ziyorat qilib. Yana kim so'zlaydi? So'zlavering esa. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Xudoga behisob shukur, mana Madinaga keldik, yetib, shunda payg'ambarimizni ravzalarini borib namozlarimizni o'qidik. Alloh Xudoga endi qabul qilg'ay. Qalbimizdagi hamma narsani Xorazm Umra jamiyati soldi. Xudoga behisob shukur, hamma kelsin, qilgan ziyoratlarimiz dargohida qabul bo'lsin. Umra jamiyatiga rahmat katta. Yana kim so'zlaydi? So'zlovchilar bormi? Kim so'zlaydi? Kim gaplasin? Qani qaysin gaplaysizlar? Gaplavering qani. Assalomu alaykum yurtdoshlarimiz, hurmatli ziyoratchilar. Jurnalist opamiz. Mana Xudo xohlasa keldik. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ravzalarini kirib ziyorat qildik. Haramlarida namozdan o'qidik. Katta rahmat. Avvalambor prezidentimizga shu yo'lni ochib qo'ydi. Tavakkur nasib qilsin. Alloh o'zi safarlarimizni bexatar qilsin. Alloh o'ziga omonatimiz bizga qilsin. Har yerda payg'ambarimiz bilan biz xayrlashmadik. Tez ko'rishaylik, yana ko'rishguncha, yana ko'rishguncha. Shunday ziyorat qilib uchrashaylik. Hamma ziyoratlarga qabul bo'lsin. Yana ajoyib, hamma yaxshi taassurotda. Gaplaysizlarmi qizlar? Taassurotda hammamiz go'zal va chiroyli bo'lib borayotir. Hamma Xudoga shukr, hammamiz shu yerda ajoyib bo'lib borayotirmiz. Erkaklarimizdan ham taassurot olishimiz kerak. Erkaklarimiz ham yana ihromda, hammasi hozir so'zlaysizlar endi. So'zlang. Gaplang. Mana qarab Qo'lni intervyu olib turibman. Intervyu olib turibman-ku. Yo'llarimiz o'ngdan bo'lsin, sog' salomat borib kelishlik hammamizga nasib qilsin. Jurnalistman axir, indama. Qani so'zlanglar qani. Gitar haydiyor mashina. So'zlang ata. Yine Mekke'ni bulduk. Mekke'den çıkıp Medine'den çıkıp. Medine'den çıkıp Mekke'ye varatırımız. Hamma ziyaretlerini yaxshi o'tkazib, uyga borib yetish nasib bo'lsin. Hammaga borib kelish, shu yo'llara borib kelish. Xorazm Umra jamiyatidan minnatdormisiz? Minnatdormiz. Rahmat. Yana kim so'zlaydi? Ataxonlar. Yana hammamiz ajoyib chiroyli bo'lib o'tiribmiz. Shu yerdan men ham borman shular yonida. Yaxshi o'tirmasiz deysizmi? Mana so'zlavering endi. Hammaga omad tilaymiz, hamma hoji bola tabriklaymiz, hoji-onalardan tabriklaymiz. Qilib vaqtimizda bolalarimiz sog' bo'lsin hammamizni. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana men ham shu yerda borman, hammamiz bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hammasini Xudo xolasa Makka Madinaga yo'l olayotimiz. Mana men shu yerda borman ina. Hamma bilan birgalikda. So'zlaysizmi siz ham? So'zlavering. Bu seferlerimiz hammamizga bir ne bo'lsin, yaxshi bo'lsin, hammamiz ziyoratlarimiz qabul bo'lsin Xudoyim. Hammamizga labbayka aytishga nasib etsin. Hammamizga muborak bo'lsin bu seferlerimiz. Sen gaplavering endi. To'rt tushunman, boshqa hech kim. Aman yetib bakaymiz Xudoyim. Ön ziyaretlerimiz Allah'tan kabul olsun. Hemen Xudoyim shunday seferlerine kelishini nasib etsin. Amin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Endi biza Xudo xolasa yo'lga chiqdik.